Oyijon, bitta bekinmachi o'ynaylik. O'zinglar o'ynolmaysizlarmi? Oyijon, biz 3 kishimizda 2 kishini qidirish oson. Xo'p, mayli. Yashirininglar. Qani bitta глазок dan ko'ray, qayerga yashirinibdi bular. Так, Doniyor. Podvalga yashiringanmi? Amirxon. Qayer bu, tashqaridami? Muhammadamin. Qayerda bu? Men izlashga chiqyapman. Tada, men seni topdim. Qanday topdingiz? Keyin aytaman. Muhammadamin, Oyijon, qanday topdingiz? keyin aytaman. Ha, Ayajon, sug'romlik qilyapsiz. bilaman. Chunki menda glazok ilovasi bor. Seni qayerda yurganingni ko'rib yuribman. Glazok doimo yaqiningiz yonida bo'ling.